Yo'l yo'q mana. Sel oqib ketdi. Haydang mı? Ikinci oldu qilaylik, ikinci oldu. Elingizga da rahmat. Qatdan to'xtab, qayra to'xtatib, buni sur'at endi ularni rasmiy ikki qator yo'l qilib o'tamiz. Ko'zlar aylanmag'inin o'zgacha qirdaldari xizmatkari Abdullakim aka ham shu yerda. Allah sabır dualarını süyetteydi. Tuğandar manda iş kılıp otqanda 10 minutqa şopir akalar. Biraz sabır qilib turish kerak. Biraz. Bu 5 minut yo'lda ek qayta ek qator yo'l qilaylik degan novastlar. Astagfirullah. Kanuniyni qarasa, deydi. Uyuyorsun be ama kim adam? Ona Rustam iyi kaçacağız ondan. Abşır say. Köprüm çok. Azıcık problem. Neler var? Yemeğe geldik. Musul'u doldurup koydu bunu. Maraydın köprüğünü yapıp gitti. Hozir qishloqni ko'prigini hali o'tib ketadigan joyiga manaqa katta nimalar kelib tiqilib qolib, suv toshib, mayoqqa odamlarni uyi kirib ketgan ekan. Bizga xabar berganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Tushsaylik, hamma yoqda olib chiqishib o'tishibdi, yoppa, mashaq tarafda yoppa, mana oyvonlarni hammanikini yiqitibdi. Bir ikki tush odamnikini yiqitibdi. Qolgan oyvonlarni ichiga to'libdi. Tom bo'yli suv chiqdi hammani uyiga, tom bo'yli. Ko'rinayotgan bo'lsin. O tepa tarafda uylardan keldik hozir biz. Shunaqasi chekib. O'ta ko'pchilik yordamga kelib Tojik qishloqda o'zining aholisi. Alloh rozi bo'lsin. Ashlar suvga tushib, hayvonlarni olib chiqishyapti, ichkariga kirib, oyvon ichiga kirib. Ulgan olib chiqishdi hammasini. Odamlar ham vaqtli qilib bilib chiqib ketdi. Endi mayoqqa o'tdik. Mayoqqa nima tiqilib qolibdi-da. Hop ko'ryapsiz, katta teraklar tiqilib qolibdi. Samsung tozalayapti. Mana bog'lar, odamlarning uylari, nariyoqqa kirib ketyapti. Juda katta suv bor bu yerda hozir. Mana qahlat oqib kelyapti. Shu Ariqda bo'yga anaqa taraflarda ek bo'lmasa ekanmi bilmayman. Mana kunlarda zarar tegadi ekan, foydasimiz. Barini qurib qolgan nimalarni qaranglar. Ko'pchilik yordamga kelgan. Odamlar uydan narsalar olib chiqishyapti. Odamlarni o'zini ham evakuatsiya qilishyapti. Yoppa, mana shu soyda ikki bo'ydagi odamlarni. Ya Allah, o'zing saqla. Mana selni qaraqlar, selni.
Töküştü sel geldi. Bunlar maşinalar tıkıldı ya. Ötmeye kaldı. Bunlar mostu cuvodat. Hep de eski most öldü ya.